Hikoya Bayan Pek dostlar Tumar. Men faqat Hikoya Bayan Pekçi hikoyaning egisi emas. Qaridaq 4-qism. Mening ahvolim bek xatarlik bo'lgandikin, endi bundaq ahvolda menga qancha kutishim mumkin ekan-chi agar ahvolim turaqlashmay qolib qolsa. Uyimizdan cho'qim bir odamni kelsin dedi. Endi bu chaqda 10 yigit ruxsat ilib, ananikin uydan aran chiqadigan vaqtlar esingladimi? Uydiman deb yetibman nima o'ldim? Yeli qanjuqning qo'sqidagi balsi tasoddifiy eshikdan vaqtda chiqqanman yo'g'inab ketib qolsa, bu ish tiximi yeyilib bizning uyimda qutuldirvoqsiz holat kelib qolmaydi. Uyingizdan kim keldi deganda birinchi shu qanjuqni men qaraydigan akab beringlar dedim. Maqsadim agar qo'sqig'i birini undirib olgan bo'lsa-mu, mush doktorxonaning ichi o'g'andikin birga bo'lib qolar deb qalamda shu. Men yana o'zimni o'ylab qolmayman, dunyoni ketib qolmay deb o'ylamay, yana uyimdagi sachiliklarni qanday bostiraman deb mushunda o'ylab ketdim. O doktorxonada men 2 kun yolg'iz yotdim, ko'z tush uyda. Bir muncha yanan tamg'alarini qo'yib, ruxsatlarni ilib, mening yinimga kelpagim 2 kun vaqt o'tib ketdi-da. Cho'ng o'g'lim degan 7dan 7 g'ishib inayotgan qildi. 7dan 7 telefon qilib, jinim opa qandaqroq tursan, men sana dedim qo'ydan chiqma deb, sening yeshig'ingda dikkilik bir narsani to'shib qavatdan qavatga yuguraydigansan bir 18 yosh qiz olmasa, ajab gapimni anglamadan deb degan balam degan bo'g'izga bir narsa kelib, yig'lig'is kelib, ashta gapga ketib bordim. Balamni xotirjam qilib gap qaytarib qo'yay desam, og'zimga bir gap keladigandak emas. Balamning ovozini olsam, o'pkam o'rilib, har bir yil qilib azroq qilan bir kayfiyatimda bunda ekspress bo'lgandek edi, qanbisim boshqani o'rlab yuraklarim saqib ketgankin, doktorlarni telefonimda yinimdan jiroqli qo'yib qo'ydi. Uydagilar aloqalashgan shu sestra aloqalashib turgan bo'ldi. Oxiri yiliq ko'zimning saati jinchiray, mehnat so'rin talatma yinimga akab berdi. Yiliqning talati qarab ko'zim yo'q. Eshikdan kirib degan, "Voy, acha" deb qo'lni sunib mushtaq qilgan TV. "Niyer turmanda tutma meni, mehnat qilaman, sunma" deb mushtaq qilib ketdim. Uyda men ashlarni yuziga sanmagankin, bu nima shug'ini anqiramay qoldi-da, qo'q ketdi. "Voy, acha, nim bo'ldi" deb meni acha deman, mendek acham yo'q. "Voy, mening sendek tuqqanim yo'q." Mush aran yilqi, mushta nafas yetib turib, yiliq gapni aran deyman. O sestram yugurib kirib, "Voy, yana nim bo'ldi? Men unda chidon bo'lsam bo'lmaydi, jeje unda qilma" deb degan o sestramni qilib ketib bordi-da. Qo'yilib ketib bordi, nafsim degan ishtikilik yotqancha bu yetib turib yig'ilsangiz burningiz bitib qolgan, texim nafas olmaydi-ku. Bir chavg'ani doktor kirdi. Kirib bir tomirlarimda tutib yiqib, qon besimlarimni o'lchab yiqib, hozir sana bu qon besimdan bekrak, javli bekrak eg'ir turdi. Shinikaning doktorlar bilan bir aloqalashib beray. Yostiqonimda egiz qo'yib beray, sen yig'lig'ing bo'lsa bir ovozingni qo'yib yig'lab ol. Uyingda nervanga ta'sir qilib birash bo'lganmi deb doktor degandi. Xuddi men mush gapni saqlab turganda, mush ovozim degan bug'lib dat alimimni bosa olamdigan, ellerim ulab qo'ygan yiliq apparatlar mush dit egizpas o'tib ketkicha yiliq ho'kirab mushta bir yig'lab oldim. U yig'an bir yarim soat 40 minut davomlashganmidi. Oxiri yig'lab bo'lib men hushimdan ketdim, uxlab qoldim, o'zimni o'qimadim. Lekin shu yig'dan keyin anasirmi butun bir joyga tushgan o'xshaydi. Hech nimani sezmay, o'likdek bir uxlabdim. Ko'zimni ichib bir qipir nafas oldim. Merim xiyl undan bo'shab qopdi. Voy, men yig'layamay orqaga o'xshaydi ekan, men cho'qdan deb ketdim. Qon besimlar xiyl turaqlashib qoldi. Daji qandaqroq tursa deb so'rgandi. Hozir xiyl o'ngishib qopdim dedim. Odatda normalda bir odamlarga suydiqnaychini ulab qilib ketmaydi-ku. Men ashlardan tatib ulab qo'ydi. Men olib uyalarga chiqib, ularni bir taraf qilib nimam yo'q. Gilimdan bir tal lo'qma o'tmidi-da, mush doktorxonaga kelgan oyoqi, quvvat o'qillari qo'limda. Bek qiynaldim. Ham qon besimimga tushib normallashibdi. Suydiqnaychini emas, o'birning o'zim chiqishim kerak-ku. O'rnidan osti tur, biraqlam tushmay karvatdan deganda beshimni osta o'rtib qilib boqay dedim. Bu qon besim bog'lab bildi deyman bu ishni. Qon besim bek o'rlab ketib, tushib normallashgan vaqtida beshimiz degan lo'q ashta og'rib ketdi ekan. Bu beshimning og'riqi yeshnim to'g'ri kelmaydi o'yjan. Voy, jabra sapsaqadan biraqlam 10 yil kasal tatog'andek bo'lib ketdimmi deb ketdim ichimda. Yiliq qanjoqmishda o'ttirdi yinimda, karvatni qo'yib, peyxuchangmishda qarab o'ttirdi. Murda talatdi. Rasmiylik bir go'rdan qechib chiqqandek talati qarg'imi yo'q. Xudoshning chirog'i qarsam bir qo'rqinish vayimli kinolardagi bir jinlarni ko'rib olgandek ashtirib qarabmi qo'ymadim. O bir yil chiqaman deb qo'limdagimda o'qulning jasini ishtirib mansam tutaman deganda mushta qo'lni silkiyotdim, tutmamin deb. Mushta santurlib bir mo'maylardek o bir yil qarang kirdim. Aynak qarasam, menda unda oqchash yo'q demush 50 yashimgacha. 10 yechib aytgandek mushta oq ishki tarafim
Uy, bir kechada cheklarim oqirib ketadigan mush o'xshaydi dedim. O'zimni tunamaymışda qora ketdim. Rasmiy 10 yoshga ketibdimi? Ko'ngil og'ridigan xeyli kasaldan yomon narsaga bu deb ketdim o'zim. Yuz ko'zlarimni ancha-muncha suladim deb qog'ozga yuzlarimni aytib chiqib yetib bo'lib, bunda o'tayversam u men maslahat bo'lgan yaxshi usul emas-ku. İsmini chaqirib men qarasam, chiroyim qaraganda, tuzingni yeb tuzli qonga silganini bilmamsan sen. Mening qo'limdan qanchalik tuz taam yeding? Yana numus qilmay men bilan bir o'tirib mendan ertalashdingmi pasqina dedim. Yediq gapni deb bo'lib yana yurgim qarsam işte oqqilatdi. Endi bu jinim xo'rs mening xo'raydi-ki, buning ismi so'q emasga. Ve o'zimni bir tutib olaychi, kayfiyatimni o'shalay oldida. Buning uchun bir jinimni sappagilik emas. Men uyimni bekor qilib bersam, bolarimga o'rgayib bo'lgan ish bo'lsa, bo'ldi men bu jinimni tikib qo'ydim deb ko'nglimda o'zimga ketib borman. Nafas edib o'zimni bir tanishib, ondan keyin gapimni oxirladim dedim. Yeyim banglarni buyurtib ketib ekansan, qo'sqo'ngda bormikan, o'ynab qolgan bir narsan desam, chiram qurib qo'q ketdi. Bu meni uyimdan chiqib ketgandan keyin u ishlardan xabarsiz ishni bilmay deb o'ylab qolgan bo'g'aydi. Birasi eshik terisidan kirib seni birdan qilib qo'ymaydi. Ash uyning ichida undagan balam men bilmay. Menga yoqdigi uchun men doktorxonaga keldik. Men mishadikilarga deb ahvolimni shumoni qo'sqo'ndiki qanday qilsam bir taraf qilib miyadan ko'zimni yo'qot. Menga ish tepagi uchun xotirjam bo'lmay uyimni sen bo'sh tepamayman dedim. Biroy turgan bilan men buningimda taqib turqimda zansab qarab boqmabdi ekanman. Bu qo'saq ozroq chiqib qopdi o'sha vaqtda. Bilinib qoldik-ku. Bu bir shikoyli qo'saq qargiz bunda bo'lmaydi. Biz hamda uy yetqil hozir hamda texnik 2 oydan oshgan vaqtda bu yaqirab o'tadi. Menga hech qanday tushunchimi berma, ortiq gap qilma. Ben doktorxonaga men qarsin deb akilishimdek sabab shu. Men qarashdan zaruriyat yo'q. Men karavotdan tushib kerak bo'ldim. Mening bishimlik eng muhim masala qo'sqo'nlik shumini bir taraf qilish hozir men desam, jimmet o'tirib oldi. Yo'q degan gapni demadi. Demak o'zim e'tirof qilibdi. Qo'sqilib bog'lig'im raski. Menga mas'ul doktor kirgandi. Bizga sal avorchilikqa yo'l qo'ygan to'q biz asli shuning kelmoqchi tutdik. Men de sal jiddiylik qoldim. Mashlar bilan o'zim aylanib qolib, mashlar birga qilib, mening keslim menga kelib muhim bo'lib qoldi. Mening hozir ahvolim xil turaqlashdi. Hozir bo'limdan bo'limga chiqqili bo'lamdi desam, qanday deysiz dedi doktor. Hozir eng muhim masala ma'vo yeva qo'yun hozir omillar bo'lib qolgan bir ish bor. Mushin cho'qim bir taraf qilsak bo'lmaydi, bu tek to'y qilmagan birisi deb boshladi desam, doktor chiram qarab qoldi. Asli biz doktorxonaning sirtida bo'lsak, bu vaqtda doktorxona kirgilim bo'lmaydigan vaqtda ekan to'q. Tekshirishimizni tugatib, mush doktorxonaning ichkilik vaqt bo'lgandan keyin doktor telefonda aloqa qilib berdi. Bunda bir ahvolga qanday qilamiz desa, tekshirish natijalari joyida bo'lsa, miyoq yo'llab bersanglar bo'ladi deb boshladi. Buning bilan billa iliqiga chiqmasam doktor unimidi. Sizning ahvoling unchalik turaqliq emas hozir. Sen hozir unda bu bolsin tushsa eng chiqib qarg'idek ahvolda emas. Eng yaxshi mishadi deb o'zingni dardini tasan bo'ladi. Unda bir yetib qoldik sharoit emasga avval chiqib doktorning gapini anglab baqsin. Lekin sen chiqsang hozir qaytadan yenib kiramaysan miyaga. Eng yaxshi o'zingni dardini tatib misha davolanib tur degandek. Umumayli dedim. O'ylab baqsam mening imchatig'im janog'is ashning og'riydi. Bu ishni men terg'am etdim. Ko'nglimdashda o'ylab chiq ketsin deb joyimda yetib Iyaga chiqqandan keyin bu bola hozir 18 haftadan ish bo'pti. 18 hafta degan hamda 4-20 oyga yaqin vaqt bo'ldi ekanda. Mening bilganim hozir bo'lgan bilan bu ishlar bo'g'ili xeyli uzun vaqtlar bo'pti. 180 hafta o'tkazsa mening qarim yo'qdi. Hamda nima ish bo'ldi desanglar, buning qini yilqidek oz uchraydigan mushuk yiqqan tipga. Az uchraydigan qon tipidagilar bola tushib kelsa yoki bola og'zib qolsa yoki operatsiyaga tushib qolsa, cho'qim oldinlar soldigan qonni tayyor qilish kerak ekan. Bu ahvoldan mumkin emas, u qon isklatidan, qon punktidan akilgan ishlar yo'qka. Shuning bilan bu operatsiyani qilolmaydi ekan. Mengamdan charaslab tutun chiqib, endi mening bu uyimning buzilg'ini men tanbamayman, amalim yo'q o'xshaydi. Bu bola yo'g'nab ketib qolsa, cho'qim mening erim egilish kerak degan narsa bor mening qalbimda. Ve qan besimlerim başqadan o'rlab ketib, başqadan o'rilib ketdim men. Men bu doktorxona 10 kundan ortiq yotdim. Ahvollarim muqimlashib bo'lgan vaqtida bizning tavallikdan mashina avatdi, uyga sog' salomat chiqib oldim. Yuzni poloda qilib bilan tan ketdi uyga. Ammo qo'sqida boyliqi. Men beshimdan o'tganlarimni kitob qilib yozsammi, kino qilib ishlasammi, haq ishlanmagida kishilar keldi mening beshimga. Agar mendan boshqa odam bo'lgan bo'lsa, rost ash derazaga chiqib o'zini itib oladi. Ana bu maqmasan emasga. Men ikki balamni demagan bo'lsam, allaqachon rasash o'g'ziga chiqib o'zimni itib olgan bo'lardim, ashta o'ylab ketdim. Yana bir uy kirmayim amal yo'q buning bilan. Qachon eshik ichilib mush uydan chiqib bir dad alimimni bir to'kib olaman. Qachon mush eshiklar ichilib mushlar bir taraf bular,
Qachon bir men yenimdagi odam suratdek mayna chiplas bilan ajrashaman degan narsa kalamda. Xaq, bunda bir ichib push ketib uyda o'tirib taloq chiqadigan aldirab ketsa, men degan kun, minut, sekund sanab ketdim. Qachon eshiklar ichidan, qachon mush turmushim ya u yoq ya bu yoq bo'ladi. Bu chaqda men to'ptiliq bir qaror kap bo'ldim. Bu uyimni tutib qilishimdan, saqlab qilishimdan hech qanday zaruriyat qolmadi-ku. İşiklarımızmı içildi, talağa çıqıdığan bolduq. Birinci olub balamni yaş işkirgime apırıp qoyup gidimen dep turib aldım. Mening bir yerden ketkim ba, bulardan bir yer turğum yo'q. U nim bolsun, endi men üçün iş gap emas. Hemeliqi yo'ldoshim bilan da yüzmüz o'tirib bu gaplarni deyishkimi munda taqdim qamidi. Kichigini dadısına yine qo'yib, cho'ng balamni ay apırıp qo'ydiganqa mangdim yo'lda. Poyizlarga chiqishim shunchalik tez vaqt. Oğlum ikimiz ayrim bir yerda turadigan ishlar batdi. Shu yegamdi, ikki hafta ishlab turadigan bo'ldik. Yedim bilib yetma, bunisi bichar balam qanday qila qo'ydi deyman. Bu balamning kallasi chaqmaq ishlaydi ekankin, xeyli ishlarni bilib qopti. Apa uydan bekaga chiqib ketmadim, bekaga og'rib ketmadim. Men bilib qoldim. Men xeyli yaqin bizning uydan chiqasin degandilar, bu qanjoqniki xeyli ishlariga diqqat qilib qolgan. Qo'sqil qapdimi? Badab mendan so'raydi. Men bir ana turib, qandaq bizdan bir uyda turib, yana bir yataq uyga kirib yotqidan sulab yetibdi-ki, shuning qo'sqini qoldirib qo'yib deb deyalayman. Yeliqi dat almamni ishtimga yutishga rozi bo'ldim, yo balamga deyishga jur'at qilolmay, mush o'ksib ashundaq yig'lab ketdim. Xuddi balam mening akamdek, xuddi mening dunyodagi birdan bir qiyinishimdek, xuddi bu balam cho'ng bo'lib, men o'zimga bir yulanchiq qilib tug'ib bergandek ashundaq his qilib ketdim balamni.